Agar любой chet elga kelganda обязательно ichish kerak bo'lgan, hozir suvni ko'rsataman, ko'ringlar, sizlar ham ichib ko'ringlar. Koreyada juda ham trendda, butun dunyoda trendga chiqqan. Mana shunaqa qilib kirishlarni ko'rgansizlar, videolarda. Xullas do'stlar, обязательно Koreya kesalarni tayyorlab ichib ko'ringlar. Bu videoda Koreyaga mo'x bo'lgan do'stlaringizni jo'natib qo'yinglar. Ichib ko'rish kerak.